yudorisa suratlarga qadalganmi? Inson faqat ishlash uchun yaralganmi? Keling bugun ko'rishaylik jigarlarim. Sog'inch faqat bolalikka atalganmi? Yudorisa suratlarga qadalganmi? Inson faqat ishlash uchun yaralganmi? Keling bugun ko'rishaylik jigarlarim. Taskin topib bo'larmikan telefonda? Bir didorga nima yetsin bu zamonda? Har kun bo'lmasa-da mayli, onda-sonda bir yig'ilib ko'rishaylik jigarlarim. Har kun bo'lmasa-da onda-sonda keling bugun ko'rishaylik jigarlarim. Ona bo'lib ona dardin dilayapmiz, ular kabi biz ham bugun g'animatmiz. Keling tez-tez ko'rishaylik jigarlarim. Ota bo'lib ota qadrin dilayapmiz, ona bo'lib ona dardin dilayapmiz, ular kabi biz ham bugun g'animatmiz. Keling bugun ko'rishaylik jigarlarim. Taskin topib bo'larmikan telefonda? Bir didorga nima yetsin bu zamonda? Kelajakki parlak olsun, o'g'il qizlari ko'p olsun, hayotda hech qachon eksilmasinlar. Toyjon paramizdan tug'ilgan kunlar qutlu bo'lsin. Xudoyim shu safardan sog'-omon qaytsin, o'g'il qizlari ko'p bo'lsin. Zuhrajon qizimizdan 1 yoshdan kelgan Xudoyim, sog'-salomat bo'lib o'g'il qizlarining kamolini, jamolini ko'rib yurish nasib etgan Xudoyim. Maqsud bekam, inamlar qayin bekam, aqtuqlarini ko'rib yurish hamma vaqt nasib etgan Xudoyim. 100 yoshlarga kirgan Xudoyim. Qizini Guldek, saqchiligi qizda bevaqt uzilmasin biror yaprog'ing. Uzoq umr ko'rgin qizim. Bu dunyoda davri davron surgin qizim. Baxtli, saodatli bo'linglar.